Assalomu alaykum do'stlar, Xabarchi TV kanaliga xush kelibsiz. Tubanlik filmi orqali muxlislarga yaxshi tanish aktrisa Ziyoda Xudoyqulova ilk marta ona bo'ldi. Shu munosabat bilan kanalimiz nomidan aktrisani chin yurakdan tabriklaymiz. Ilohim yangi tug'ilgan chaqaloqning umri uzoq bo'lib, ota-onasi orzu qilgan farzand bo'lib voyaga yetsin. Do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Xabarchi TV kanali.